Endi bazardan qo'ya olish shart emas. Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devtexil oldiga 30 bosh qo'zichoqlarimizdan yetib keldi azizlar. Agar mana shu qo'zlarimizga qiziqqanlar bo'lsa, mana shu videoda oxirigacha ko'ringlar. Biz sizlarga eng sifatli, eng zo'rini chiqarishdan to'xtamaymiz. Bo'lmasam, ekran qarshisiga o'tib olamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum Aslbek o'z kanali ashaddi muxlislari. Barchangizga kun xayrli bo'lsin deya. Do'stlar, ancha biz obunachilarimiz kutib qolishdi. Aslbek, nega video chiqarmayapsiz? Juda ham kamdamosiz degan aka-ukalarimiz uchun maxsus video rolik mana sizlar uchun taqdim etib boramiz. Ko'rib turganlaringdek 9-10 oylik qo'zi-qo'chqonlarimizdan 35 bosh qo'zilarimiz yetib keldi azizlar. Qayerdan deysizmi? Tojikistonda toza nasllik qo'chqonlari va qo'zilarini sizlarning e'tiborlaringizga havola etib boramiz. Mana shu video davomida mana shu qo'ylarimizning narx-navolari, yeb ichishlari qanday, qachon keldi va qanday keldi, shular haqida sizlarga batafsil ma'lumot berib o'tib ketamiz. Albatta mana shu videoni oxirigacha ko'rib, videomizga yoqsa bitta like bosib, kanalimizga obuna bo'lib, bizni qo'llab-quvvatlaysizlar degan umiddaman azizlar. Agarda siz bizni kanalimizga mehmon bo'lsangiz, hoziroq o'ng tomonda qizil podpisatsiya tugmasi va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmanglar. Shunda sizlar bizga obuna bo'lasizlar va biz kirib borar ekan mana shunday chiroyli va ma'lumotli videolarni birinchilardan bo'lib tomosha qilishga muyassar bo'lasizlar azizlar. Bo'lmasa bizdan uzoqlashmang, biz video roligimizni boshladik. Hurmatli obunachilar, ko'rib turganlaringizdek biz videolarimizni boshladik. Manzilimiz yana bir bor eslatib o'tib ketamiz. Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devtexil oldiga 35 bosh qo'chqonlarimizdan yetib keldi azizlar. Xudo xolasa mana shu qo'ylarga qiziqqanlar bo'lsa, ekraningizdagi raqamlarga qo'ng'iroq qilib aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Ancha-muncha 2 yashar qo'chqonni damini beradigan 9-10 oylik qo'zlarimizni sizlarning e'tiboringizga havola etib boryapmiz. Xudo xolasa olgan odam baraka topadigan, qo'ying bormi desa, bor deydigan qo'zi-qo'chqonlarimiz faqatgina bizda bo'ladi azizlar. Albatta yeb ichishlariga garantiyalar beriladi. Bir hafta davomida yemasa ichmasa bir aybi bo'lsa olib kelasiz, o'rniga boshqa almashtirib olib ketish imkoniyati ham mavjud azizlar. Xudo xolasa qo'ylarimizning holatini o'zlaringiz ko'rib turibsizlar. Tirsillatib like bosadigan qo'zi-qo'chqonlarimiz kelgan, ya'ni 50 kilodan 60 kilogacha bo'lgan holatdagi qo'zi-qo'chqonlarimizni ko'rsatib o'tyapmiz. Xudo xolasa bonusli qo'yimizdan tez kunda egasiga topshiriladi. Albatta kommentariy yozinglar. Eng chiroyli va eng sifatli kommentariy yozgan va eng ko'p like to'plagan kommentariy egasiga mana shu qo'zi-qo'chqonimizni o'z egasi qayerdan bo'lishidan qat'iy nazar biz yetkazib beramiz azizlar. Kommentariyda aktiv bo'lamiz. Portlatib tashlaymiz hurmatli obunachilar, mana qaranglar qo'zilarni. Jonavorlar, qiziqqanlar shoshilinglar, har doim ham bunaqasi bo'lavermaydi azizlar. Faqatgina Aslbek o'z kanali obunachilari uchun, sizlar uchun eng chiroyli va sifatli qo'ylarni olib kelishdan biz to'xtamaymiz azizlar. Jonavorlar, mana qaranglar. Shuncha shuni. Jonavorlar, mana shu qo'yimizdan xudo xolasa 55 kilo tevasida, hurmatli obunachilar, 55 kiloli tevasidagi qo'zi-qo'chqon. Mana uni ham shuncha dumbasini qaranglar. 2 yashar qo'chqonligiga o'xshab ketibdi jonavorlar. Toza hisori qo'zilar, hurmatli obunachilar, likeni bosib, havas qilganlar kommentariyda fikrlarini yozib qoldiringlar. Xudo xolasa, sizning ham xonadoningizda mana shunday qo'ylardan albatta bo'ladi azizlar, bu jonavorlarni qaranglar. Tirs, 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 dirs, xullas, xudo xolasa, obunachilar, kutamiz. Bonusjon, bonusjonni qaranglar, bonusjon. Bonus ham xudo xolasa 5-chi oktyabr kuni o'z egasiga yetkazib beramiz azizlar. Kommentariyda aktiv bo'linglar, biz xudo xolasa siz ham mana shu qo'yimizni mutlaq g'olibi bo'lish imkoniyati hali ham kech emas azizlar. Endi bu qo'ylarimizni ming gapirib, ming maqtagandan eng asosiysi narxida bo'ladi. Shuning uchun qo'yoq yuz suyuq ariq yuzimiz 10 tumga 2,750,000 so'mdan qiziqqanlar shoshilamiz. Agarda ichidan bitta, ikkita, uchta, to'rtta, beshta, o'nta tanlab olaman desangiz, uni holatiga qarab turib kelishtirib beriladi. Sababi qo'ylarimiz ichida kichikroq variantdagilari ham bor, kattaroq variantdagilari ham bor. Imkon qadar biz sizga chiroyli narxlarda yetkazib berishga harakat qilamiz azizlar. Jonavorlar, o'n qaranglar. Shoshilamiz azizlar. Agarda siz bizni musobirdan kuzatib turgan bo'lsangiz, Telegram, WhatsApp, Imo ijtimoiy tarmoqlari orqali ham biz bilan bog'lanib, mana shu qo'ylarni o'z egasi bo'lish imkoniyatiga ega bo'lasizlar azizlar. Yeb ichishlari bir hafta garantiyalari bor, xudo xolasa. O'zbekiston bo'yicha dastavkalarni amalga oshirib beramiz. 5tadan oshig'iga vodiy bo'yicha tekin darzda, 10tadan oshig'iga mutlaq Qoraqalpog'iston Respublikasiga dur, boshqa viloyatlarga ham yetkazib berishga harakat qilamiz azizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, bizni kuzatishda davom etinglar. Like bosish esdan chiqmasin. Omon bo'linglar azizlar.